Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun 10 dekabr holatiga Qarshi Muborakka 10 kilovatdan 3 ta komplekt Haima Exxon и bitta 30 kilovatga komplekt narsalarni chiqarib yuboryapmiz. Mana, o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Haima Exxon eng chiroyli variantdagi sifatli panel hisoblanadi. Bu komplektimizga, xudo xohlasa, Solex invertorlarimiz mana komplekt qilib, chiroyli qilib taxlandi. Hamma narsasini akamlar yaxshisidan ko'rib, o'zlari savdo qilishdi. Mana akalarimiz. Assalomu alaykum. Mana Ikrom akam xizmatdalar har doimgi. Rahmat. Mana akamlar. Aka, ko'rib oldingizmi, xudo xohlasa, yaxshimi? Yaxshimi, aka? Нормальный mi? Mana akamlar ko'rib Qashqadaryo muborak. Muborakka. Ha, bo'ldi. Mana 3 ta 10 kilovatdan 3 ta komplekt bo'ldi. И bitta sizniki 20 kilovat. 20 kilovatga. Xudo xohlasa, chiqarib yuboryapmiz, mana mashinalarimiz xizmatda. Qancha kerak desangiz, bor объем da, aka. Manzilimiz Arqbuloq bozori. A23 do'kon. Lonja do'koni, mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Chiroyli qilib mana Zafar akamiz упаковка qilib berishadi. Lonja.